Limon daraxti yil davomida 3-4 marta gullaydi. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardoros kanalidan men Islom Sarvar va YouTube'dagi Sardoros kanali. Sizlarga bugun limon daraxti nima uchun gullarini to'kish haqida gapirib beramiz. Demak, videoni boshladik. Boshlashdan avval videoni boshqalar ham ko'rish uchun like bosishni unutmang. Asosiy hosil 1-chi gullashdan aprel-may oylarida va 2-chi gullashdan iyun-iyul oylarida olinadi. Lekin ba'zi sabablarga ko'ra limon daraxti 1-chi gullashda gullarining ko'p qismini to'kib yuboradi. Buning bir necha sabablari bor. Masalan, daraxt qishki sovuqlardan, dim havodan yoki qorong'ulikdan zararlangan vaziyatlarda meva qilmaydi. Barglarining ko'p qismini to'kib yuborgan daraxtlar bahorda yangi barg chiqarib, qiyg'os gullaganda ham dastlabki gullashda mevalarni tutib qola olmaydi. Bunda daraxtlarning yaxshi parvarish qilinishida 2-chi va 3-chi gullashda hosillarni saqlab qoladi. Bundan tashqari, daraxtlarning meva tugmasligiga oziq moddalarning yetishmasligi ham asosiy sabablardan biri bo'lishi mumkin. Shuning uchun belgilangan me'yor o'g'itlarni o'z vaqtida berish lozim. Ayniqsa kaliy o'g'it limon mevalarini tutib qolishiga ijobiy ta'sir qiladi. Yurtimizda qish fasli ba'zi yillarda ancha sovuq kelishi kuzatiladi. Ma'lumki, issiqxonalardagi daraxtlarning qishki sovuqlardan asrash uchun kerakli barcha chora-tadbirlar ko'riladi. Bunda issiqxona havosini bir maromda saqlash uchun zarur ma'lumotlarga ega bo'lish talab etiladi. Kunduz kunlari tashqaridagi havo harorati 0 dan 5 gradusgacha yuqori bo'lganda issiqxona eshik va romlari ochib, havosi almashtiriladi. Bundan ko'zlangan maqsad issiqxona ichidagi dim havo va zaharli gazlar chiqarib ketishidir. Ayniqsa kuz oylari issiqxonalar endi yopilganda va bahor ochish oldidan ehtiyotkorlik talab etiladi. Chunki issiqxona usti yopilgan plyonka quyosh nuri kelayotgan issiqlikni issiqxona ichiga bir necha marta yuqori darajada uzatadi. Natijada issiqxona ichidagi harorat ancha isib ketadi. Bu payt kunduz kunlar issiqxona eshik va romlarni berkitmaslik lozim. Aksincha 0 dan past haroratda eshik va romlarni umuman ochmagan ma'qul. Limon daraxtlari 1-chi gullarini to'kib yuborsa, keyingi gullashga qadar o'z vaqtida oziqlantiriladi. Demak, bu yerda shunday aytilyaptiki, limonga asosan kaliy va chirigan go'ng. Xo'p, 1 yosh bo'ladimi, 10 yosh bo'ladimi? Xo'p, qancha kattargan sari unga chirigan go'ngni shuncha ko'p miqdorda berganingiz ma'qul. Va shu o'rinda yana bir narsa, agar siz limonga uyda tuvakda bo'ladigan bo'lsa, unda siz unga chirigan go'ngni soptirib, undan tashqari chirigan go'ngni bir chelakka yarim soptirib, suv quyib, uni sharbat o'rnida suv bilan oziqlantirsangiz ham bo'ladi. Va albatta kaliy solishni hech qachon unutmang. Demak, limonimiz ko'p ushlasin va yaxshi hosildorlik berish uchun biz kaliy bilan chirigan go'ngni ayamasdan solishimiz kerak bo'ladi. Videomiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa, yana bir bor like bosishni unutmang va kanalimizda mehmonlar pochta surib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha.